Ассаламу алейкум. Эфирде Ахборот 24 информацион дастуры. Олий талым, фан ва инновациялар вазирлиги томондан 2020 йилдан буён ўзбекистонлик тадқиқотчи олимларнинг билим ва кўникмаларини оширишга қаратилган бепул English for Science академик инглиз тили дастури лойиҳаси амалга ошириб келмоқда. Мазкур дастурнинг 4-чи мавсумига старт берилди. Она нацелена именно на академические знания. Чет тиллар, айниқса ингилиз тилини мукаммал ўзлаштириш ҳар бир соҳа вакили учун жуда муҳим. Айниқса ўз илмий салоҳиятини глобал миқёсда намоиш этиш ниятидаги тадқиқотчи олимлар учун хориҷий тилни ўрганиш сув ва ҳаводек зарур. Олий таълим, фан ва инновациялар вазирлиги ҳамда Жаҳон банкининг Munis лойиҳаси ҳамкорлигида амалга оширилаётган ингилиз тили фанлари дастури тадқиқотчи олимларимиз учун ингилиз тилини академик даражада мукаммал эгаллашга кўмаклашиш мақсадида йўлга қўйилган. 6 oylik dastur asosidagi bepul o'quv kurslari o'zining 4-chi mavsumini boshladi. Shu O'zbekiston bo'yicha ilmiy tadqiqot institutlari, universitetlarni asosan doktorantlari va PhD darajasiga ega bo'lgan olimlarimiz qatnashadi asosan. Har yili 200 tadan bir tinglovchilarni qabul qilib va ular bilan Web of Science va Scopus'da maqola yozish va xalqaro grant dasturlariga loyiha berish bo'yicha biz asosan ishlaymiz ular bilan. Loyiha 3 bosqichdan iborat bo'lib, unda ishtirokchilar fizika, matematika, tibbiyot, biologiya, geologiya, IT va ijtimoiy yo'nalishlarda umumiy ingliz tili, akademik ingliz yozuvi hamda xalqaro grant loyihalarida qatnashish bo'yicha bilim va ko'nikmaga ega bo'ladilar. Mana shu English for Science degan kurs juda ham meni qiziqtirdi, sababi men bir necha bor jurnallarga chop etishga topshirganman, lekin rad javoblari kelgan. Rad javoblari kelganda albatta ular feedback deydi, ya'ni feedback degani nima uchun rad etilgan sabablarni berishadi. Ya'ni bunda asosiy sabablardan misolchun bittasi biz ingliz tilida, ingliz tilini o'zim bilsam ham, lekin science tilida, ya'ni ingliz tilini ilmiy tilida uni yozish kerak maqola. Aynan mana shu English for Science mana ko'p chiqib turibmiz, ya'ni uli mana shu interpretatsiyani, ya'ni xalqaro jurnallarda Scopus Web of Science jurnallaridagi ya'ni chop etish talablariga monand bo'lgan yo'nalishlarni berishadi. Loyihaga joriy mavsumda viloyatlardan ko'plab arizalar kelib tushganligi sababli ingliz tili fanlari o'quv dasturi doirasida viloyatlar miqyosida treninglar o'tkazish rejalashtirilgan.